Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugungi mehmonimiz Assalomu alaykum. 3D grafika sohasi qiziquvchilari. Navbatdagi suhbatimiz O'zbekistonda mashhur 3D grafika ustalaridan biri Rustam Polatov. Xush kelibsiz, Rustam aka. Bizda bitta bu 3D modelirovka sohasini tanishtiramiz birinchidan. Faqat quruq tanishtirish bo'lib qolmaydi. Lekin chuqur kirib ham ketmaymiz. Masalan, u sohada men avtomobil modelini yasashni tushuntirib o'tmoqchiman. Shu o'ylayotgan animatsiya uchun avtomobilni, ya'ni shu avtomobil ketyapti-da, animatsiyada portlab ketishi kerak. O'sha joyda detallar maksimal darajada parchalanish uchun u detalni yasalish kerak. O'sha narsa etib o'tiladi. Keyin rover sohasi deyapsiz. Rover sohasini men 3D dizayn uchun ham ishlatsa bo'ladigan klassikki bitta anavini olib turib, o'shani yasashni ko'rsatib o'taman. Bitta o'zingizga prosta anaqadami, как taklif sifatida. Masalan, mashina modeli necha oyga mo'ljallanadi, masalan, shu bitta kursingiz misol uchun mashina bo'yicha o'rgataman deysiz. 1-2 soat bo'ladigan narsa emas mashina. Yo'q, 1-2 soatda bo'lmaydi. Men 1-2 soatda emas, bu modelni Atido 0 dan hamma detalini yasab ko'rsatmayman. U aytayotganingizdek, ancha-muncha vaqt oladigan narsa. Eng asosiy qiyinchilik bo'ladigan. Masalan, qarang, bitta tomonini yasadikda, o'shani mov bilan surib, ana chiziqqa tortdik, ular shu funksiya ancha-muncha bajariladi. O'sha qaytariladigan funksiyalarni men qisqartiramanda. O'sha narsani 2 marta ko'rsataman, masalan, uje shu shunaqa ishlar qilinadigan joylar uje montajda kesib-kesib tashlanadi. U men u texnik vaqros, masalan, o'zingiz optizdan o'tdingiz mashina yasash. Ha, o'tgan. Mashina yasadingiz, slojni mashina yasadingiz. Endi savolda kontr savol, ya'ni bu mashina yasab talaba nima bilan shug'ullanadi? Nima deyishadi, nimada tirichilik qiladi, masalan, kursingizga bordi, palon summa to'ladi, keyin nima bilan shug'ullanadi u? O'sha 3D modelni yasab, saytlarga qo'yib sotsa bo'ladi. Bitta yo'li shu. Ikkinchi yo'lini, masalan, ikkinchi yo'li bor, masalan, o'zim bitta birachka bor. Mashina dizayn qiladi o'zi. O'zi qiladi, orzusi takliflar beradimi? Taklif beradi, o'tdi, mana mashina dizayn qilyapti-da, kompaniyalar taklif beryapti. O'zi rassom. Lekin ishlamaydi hali. U hozir shunga harakat qilyapti, masalan, qiziqyapti, o'zini modellarini ishlab chiqargan mashinasini. Lekin bu narsa, masalan, aytaman. Ha, rasmda chiqargan uje. Yo'q, rasmda chiqaradi, modelni yasab beradi. Ha, modelini yasab. Modelni yasab beradi. Ya'ni Toshkentda model ustalardan bittasi desam, bu muvolaq bo'lmaydi. Ikkinchi usta bu Dimali degan bitta bola bo'lgan. Buni balkim tanisizlar, tanimaysizlar. 3-4 yil oldin u Amerikaga ketib qolgan. Green card yutganmi? U hamma narsalar, lekin asosiy u bolani fishkasi mashina edi. I shunaqa bir endi muhabbati katta bo'lgan ekan shekilli, buni Amerikaga borgandan keyin ham u ishini to'xtatmadi-da, juda bir katta urving chiqib ketdi u bola. U yerda qanaqadir saytlar bilan hamkorlik qiladi, mashinani ham o'zi yasaydi, ham realni katta bir sportkarlar bo'ladi, eng qimmatlarimiz syomkasi bilan shug'ullanadi. Syomka qiladi, o'zi anu fonlarini qilib, reklamni posterlarni tayyorlab beradi-da. I yana bitta sayti bor, o'zining sayti adashmasam, mashinalarning tuningini avtomatizatsiya qilib qo'ygan. Ya'ni bitta mashinani tanlaydi, bitta bosadi, bamper almashadi, bitta bosadi, faras almashadi. Bitta bosadi, orqasiga o'tadi-da. Hammasi 3D model. Nu avtomatizatsiya qilingan bu narsa. O'shanga masalan, u bola realni O'zbekistondagi mashina bo'yicha eng katta spetsialist bo'lgan edi 1-4-5 yil oldin. Hozir uje amerikanist bo'lib ketgan. Yo, u anaqa. Aytmoqchiman, masalan, spetsialist qidiraman desangiz, Toshkent juda ko'p. Men o'zimni bir kamida 10 tadan oshuv bor, o'zimdan juda bir urvingda ancha-muncha balandi u bolalar. 3D modeling bo'yicha, hamma narsa bo'yicha urving juda baland. Masalan, shu 3D grafikani ichida yuradigan bolalar-da. Masalan, bizaniki asosan arxitektura, shu arxitekturaga bog'langan 3D modeling bo'lsa, bizlar faqat bitta yo'nalishda. Ya'ni urvingni baland qilib olmaganmiz-da biz. Biz O'zbekistonning ekonomikasi mos bo'lgan urvingda ishlayapmiz. Ya'ni non keltiradigan, nonga sabab bo'ladigan soha bo'lsa, ularniki yo'q, hobbi ham bo'lganda, mana animatsiya sohasi shunaqa bir O'zbekistonda rivojlanmaganki, animatsiya sohasi. Studiyalar kam. Studiyalar kam va masalan, men buni qaysi firma qilgansiz, barmoq bilan sanab chiqib
etasiz de. Men bu firma bor, men bu firma bor, men bu firma bor. Всё. Bulardan boshqa firmalar yo'q de. U nimaga? Chunki o'zi shunga mos sanu zakaz reklama roliklari unaqa obyomda zakaz berilmaydi. Berilsa ham zo'r roliklardan zo'r oddiy rolikdan farqi bo'ladi-yu. Oddiy roliklarni oddiy spetsialist qilib ko'rishi mumkin, lekin muammo asosiy budjetda. Firma tikishi mumkin bo'lgan budjetda. Kadrlar ketib qoldi. Otesdan chiqdi bitta o'zbek odam bor, Laika degan studiya bor, bilasizlarmi yo'qmi? Laika studiyasi bor, ular stop motion degan animatsiya yo'nalishida ishlashadi. Stop motion deganda ana qo'g'irchoqlarni harakatlantirib, ana kadrma-kadr syomka qilishadi. Ana o'sha tomonga o'zbek bola emas, o'sha kishi уже Rossiyaga borgan, Rossiyada qaysi animatsion studiyada ishlagan, u sohasi kompozitor. Plus 3D modeling spesifiklarini biladi. Asosiy ishi bitta qilib yig'ib berish kadrlar. Kompozing bilan shug'ullanadi, Rossiyaga borgan, Rossiyadan Britaniyaga borgan, Britaniyada qanaqadir katta animatsion studiyada ishlagan. Oxiri o'sha kimlardir tanishlar orqali Gollivuddagi Laika degan, ya'ni katta animatsion studiya, oxiridan Kubo degan multfilm chiqdi, Kubo. Bitta yapon bola to'g'risida onasini qutqarganimi, o'sha ko'rgan bo'lsangiz kerak. O'sha Kubo Laika studiyasiga ishga olishgan. Ishga borishda ham oson bo'lmagan, advokatlar yollagan, Amerikaga ketish uchun, shu Laika studiyasiga shu odam kerak degan narsa bilan ana advokat shug'ullangan, Amerikaga keyin viza bergan. Hozir o'sha yerda necha yildan beri ishlaydi. Bu narsa bo'tgan narsa Toshkentdan ketganligi 2010-yildan oldin ketgan. Xullas specialistlar O'zbekistonda specialistlar juda uruvinga chiqqandan keyin O'zbekistonda qolishmayapti. Sabab o'sha bilmiga yarasha birinchi o'rinda daj mablag'da ham emas. U mablag' ham berilsa kerak bo'lsa zakaz yo'ligida. Talab yo'q bu narsaga. O'sha darajada qila oladi, lekin zakaz yo'q. Nimaga? Chunki bizda reklamaga pul ajratish kerak degan joy kelganda yoki kinoda spesifik qilish kerak degan joyda iloji boricha maksimal darajada bu narsani ekonom qilgan holatda zo'r chiqarish harakat qilishadi. Shu bilmayman qayerdan kelib qolgan bu panati o'zbeklarning mutaxassislari kino sohasida yoki reklama bo'lsa arzon bo'lsin, zo'r bo'lsin degan gap noto'g'ri narsa. Bu bizani O'zbekistonda arxitektura sohasidan xuddi shu kelishadi, dizayn qilishmoqchi bo'lishadi. Eng kulgili momenti, atayin shunaqa klientlarni ishlamayman. Kvadratini 2-3 dollardan qilib bering deb keladi. Yo'q, unaqa narxda ishlab bo'lmaydi. Qayerdan oldingiz bu narxni? Ana narigi studiyalarda ishlayapti shunaqa. Vallo qilib yashayapti yo'q deydi. Keyin bir ikki moment o'tgandan keyin rostdan ham topdim shunaqa odamlar orasidan ishlayotgan ekan. Lekin nima tomondan unaqa ishlashyapti? Skorostga ishlashyapti bu narsa. Ya'ni tez-tez bitta xonani bir kunda ikkita xona chiqaradiganlar bolalar ham bordi. Tap-tap anu narsalarni shablon tayyor, oldingi zakazlarni olishadi-da, modeli tayyor. Shunda xonaga joylashtirishadi, patolarni qo'yishadi. Abiyomni shundan yutib chiqyapti. Nimaga? Klientni yo'qotib qo'ymaslik uchun. Endi men o'zim shaxsiy anaqa, men klientga tez ish topshirishni xohlamayman. Sabab birinchidan o'zim sekin ishlayman. Men o'zimni chilantirib harakat qilganim bilan tez ishlamayman. Tez ishlasam, ishim tavsiyasiga juda katta ta'sir qiladi. Ishim bir xunuk holatda chiqadi, klientga baribir yoqmaydi shu ish. Lushi sal cho'zilsin, lekin yaxshiroq chiqsin deb shuni harakatni qilaman. Shuni hisobidan qimmat olaman. Sekin ishlayman, lekin qimmat so'rayman bu narxi. Klient tushunsam, endi hammasi emas, lekin o'zi nasibiga yarasha shu chiqaradi. Ya'ni sharti bor. Mana bu darajani e'lon berganimda ham sifatli, qimmat, tez emas deb qo'yaman-da. Nima desam ekan, oldindan shunaqa anaqaga tayyor bo'lib kelsin deyman klient. Alhamdulillah shu klientura chiqyapti. Ya'ni o'zimni talabimdagi bozorda klientura, ya'ni shu narsaga rozi bo'lib kelyapti-da. To'g'ri bir oyda ham ko'pchiligiga o'xshab 10-talab, 20-talab xonalarni bitirish yoki dajma masalan oxirgi paytlarda interyer zakazlar ham qilmayapman. Chunki bir xil dizayn qildirsam, variantini bir nechta qildirib olib qilaman deydi-da. Misol uchun asosiy shunaqa zakaz chiqqandan keyin men lucha dedim tinchgina modeling bilan shug'ullanganim yaxshiroq ekan deyman. Misol uchun hozirgi tema modeling bo'layotgan bo'lsa, hozirgi asos tirichilik misol uchun modeling tomonidan bo'layotganiga aytaman. Onlayn ishlayotgan bolalar bor. Men zakazlarni o'sha boshqa davlatlardan olib, uyda o'tirib bajarayotgan bolalar ham bor-da. Masalan, 3D grafikada o'zini o'zbek yulduzlari bor. O'zingiz taniysiz misol uchun Aldrassom, keyin Dizzy Pro, keyin Diz, yana kim otlari esdan chiqib qoldi? Anvar Egamberdiyev otlari
profil ne esan chiqqan? Zak. O'simlik quroli O'zbekistonda. O'simlik quroli. Yo'q, menga yoqadi ishlari, chiroyli, zo'r ishlaydi-da, misol uchun. Aytmoqchiman, mana shu ustaligiga men tan beraman-da. Qaysi tomondanki haqiqatda mehnat qilishyapti. Men o'zim ham masalan 3D da profilim bo'lganim bilan aktiv emasman. Masalan, oxirgi marta modellab qo'yganimga 1 yil o'tdi, misol uchun. Oxirgi 1 yil o'tdi. Nimaga? Pro modelga emas o'zi. Men modellarni sotib olaman asosiy. Ishim kerak bo'lgan modellarni sotib olaman. Vaqtimni chem pro ketkizgandan ko'ra lucha arzonga 150 rubl bo'lsa 20 ming. 20 mingga vaqtimni ekonom qiladigan model sotib olganim vegerniroq. Chem har 3 oy model o'tmaydigan modellarni joylashtirgandan ko'ra-da. O'sha sababdan endi o'sha o'zini qurollari bor, mehnat qilib, o'zini ustalari bor. Shu bo'yicha. Misol uchun ana o'sha odamlar kelsa, agar lozim deb topsa, ular realni sohani ichida yurib, pul topib, ya'ni shu orqali tirichilik qilishadi, modeling orqali. Masalan, meniki bir ko'p modellarni sotuvga emas, klient ko'rsatib bo'lmaydigan modellar ham bor-da, ko'rsatish mumkin emas. Eksklyuziv model bor, na sotish mumkin, na ko'rsatish mumkin, misol uchun. Lekin ularniki ommaga chiqarilyapti. Ommaga chiqarilgandan keyin sotishyapti shu modellarni, foyda ko'rishyapti. Ana o'sha odamlardan bir alohida bir intervyu qilib olinsa, kelib mamiyatni tushuntirib yashadi. Ya'ni soha bu ishlatsa bo'ladi degan. Endi realni aytayotganim, odam dangasi bo'lmasligi kerak ekan 3D modelingda. Mana mana shu narsa foyda qilmasligining bitta sabab bo'ladi. Dangasi bo'lsa 3D modeling unga emasdi, unga atalmagan. Yoki misol uchun bitta modelga 2 haftalar vaqt ketadigan mamiyatlar bo'lib qoladi misol uchun. Bitta model qachon qaysini yasadi? Muqarnasni yasadi misol uchun. Muqarnas olganimda 5 kun anaqaga ketdi, strukturasini yasab olishim ketdi. Obshiy modeling. Keyin bir ularning ishingiz shu birinchi splayndan yasab olasiz-da. Splayndda men chizmasini olaman birinchi. Chizmas tipidan, ya'ni muqarnasni yasash anaqasi bir qoidasi birinchi tepadan ko'rinishi bo'lishi kerak. Chizma holatda. Planirovkasi bo'lishi kerak. Xuddi любой planirovkani qilganda, chunki u hisob-kitob qilingan bo'ladi o'zi. Muqarnas ustasi chizib berganda, qog'ozda chizib bersa bu narsani Corel yoki AutoCAD ustidan spline qilib yurg'izib chiqariladi, AI formatda keyin Max'ga olib o'tilinadi. Undan keyin уже ketdan tushirib, har bitta pog'ona bitta bo'lib tushiriladi. Oxiri tushgandan keyin bu yerda уже zadacha tug'iladi. Bu muqarnas naqshli bo'ladimi yoki o'sha holatda qoladimi? Endi o'sha zakazda naqshli bo'lgan, masalan, o'sha ishda ko'rgansiz, tekstura berilgan. Ana u endi уже modelingdan tashqari bo'lgan bitta yo'nalish ketyapti. Teksturing yo'nalishi. Bu juda katta, masalan, nima desam ekan, razvyortka deyiladi. Ruschada, inglizchada UV layout olish, inglizchada UV nimasini olinadi. Ichidagi UV Android o'zi modifikator. Modifikator u UV hisoblanadi. Mana nima tefal deganda nima bitta choyni nima deydi, qaynatadiganda aytganda, yo'q, bu Android bu modifikator. O'sha bizga kartani olib beradi. UV ana o'sha bizani tekstura oladigan strukturamiz. UV deb nimaga aytiladi? XYZ o'rniga qo'yilgan o'sha. Ha? XYZ ana ta'rifi 3D modelga yo'naltirilgan kartada. Da. UV W o'rniga qo'yiladi. Bo'lishi mumkin. O'shandan keyin ana o'sha eng bir chiroyli so'z bilan aytishim qiyin bo'ladi. U qanaqa bir odam asabi ketadigan protsess. Ya'ni tasavvur qiling, o'sha muqarnas yasalgandan keyin agar formulalar ko'p bo'lsa, уже har bitta detalni sochib olib, ya'ni qaytadan tekstura tushganda akkurat tushadigan qilish, bu juda bir qiyin protsess. Agar bu odam boshdan-bosh ichiga kirib yurmagan bo'lsa, yo'lni boshdan qaytib ketadi. Ya'ni modeling degani bu 3D grafikaning hammasi emas. Modeling ham hammasi emas, misol uchun. 3D grafika modeling bir qismi. Bu shu bilan egallanadi deyilmaydi. Masalan, Max o'zi o'rgatadigan bo'lsangiz, misol uchun siz o'qituvchi bo'lib. Maxni bilmagan qirralarimiz juda ko'p. To'g'ri. Masalan, ichida animatsiya, tracking, kamera tracking olsa bo'ladi misol uchun yoki o'zida ma'lum bir spesifiklari bor, ichida qilinadigan, bularni biz bilmaymiz, sabab ishimiz tushmagan bu narsaga. Yoki bitta misol Max Script degan anaqasi, bu plugin yoziladi bu Max Scriptda. Programmirovaniya. Maxni o'zida o'ziga mos bir ish qilib beradigan odamni bir 3-4 kerak bo'lsa bir haftalab ketadigan ishini 1-2 soatda yoki даже bitta knopkani bosganda hal qilib beradigan bitta skript yozsa bo'ladi. Ya'ni shunaqa tanishlarim bor, skript yozish bilan shug'ullanishdi paytida. Sotadiganmi skriptlarni? Sotishadi.
Bor, bor, o'zini anaqalari bor. Aytmoqchiman, masalan, deylik, bitta narsa bor, masalan, kursilar tashkil qilingandan keyin. Men boya savol bekor bermadim, masalan, mashina modelingga, masalan, kursini boshlasangiz, hali boshlamadi-yu, ofitsialni, masalan, e'lon berilmadi shu boshlanish to'g'risida. Mashina yasagandan keyin realni nima foyda olishini ko'rsatib bermasangiz, ular ketqizgan vaqtda faqat modelingni o'rgangani uchun foydadan xoli bo'lmaydi. Foydadan xoli bo'lmaydi. Masalan, o'zi mashina yasab, modelingga bir chuqurroq kirishining sabab bo'lgan foydani xoli bo'lmaydi. Lekin mani holatim shu holatdagi ish qolib ketgan. Mashinani yasashni bilaman degan holat qolib ketgan menda. Ishlatishda, masalan, o'sha biznes qilishda ketadigan narsada, imna bozor bizda bor faqat Turbo Squid yoki CG Trader degan onlayn 3D modellar bozori bor. Ana o'sha bozorlarda o'sha yasashingizga yarasha, ketgan vaqtingizga yarasha foyda olinadimi yo'q? Bu narsani boshida bilib bo'lmaydi-da. Qiyin tomoni shu. Odam ma'lum bir sohaga biznesga kirgandan keyin foyda olishini boshida ko'rmaydi. Daje mana 3D modelini ham boshida ko'rmaydi. Masalan, bir shogirdi telefon asosan Telegram yozishadi-da shogirdlar. Modeling o'rganmoqchiman, keyin biznes qilsa bo'ladimi yo'qmi deb savol berishadi. Men aytaman, endi nima deyishim mumkin? Mana aniq mana qilsang aniq foyda olasan degan emas. Hammaning rizqi har xil. Alloh hamma rizqini har xil qilib qo'ygan. Lekin bekitgan kim qanaqa rizqi qanaqa kelishini bekitgan. Bu degani bitta odam boshida masalan 1 yil shug'ullandi, 2 yil shug'ullandi. Masalan, biz 10 yildan beri shug'ullanib kelyapmiz modeling bilan. Shu darajada ham hali bir aniq bitta katta foydaga erishdim deya olmayman. Sohani bir klientga klient oldida uyalib qolmaydigan darajada o'rgandim desam, lekin realni masalan boshqa yevropeyskiy firmalar yoki O'zbekiston o'zida misol uchun katta foyda qotgan odamlarga nisbatan o'zimni hali bir muvaffaqiyatli deb ayta olmayman-da, chunki balkim shunga ham baribir ba'zi bir ilm yetishmayotgandir menga yo'nalishida. Lekin aniq bilgan narsam tez bo'lmaydi. Maroqli suhbatingiz uchun sizga kattakon rahmat. Sizga ham taklif qilganingizga. Keyingi suhbatlarimizda sizni kutib qolamiz. Hammaga rahmat.